Jizzax viloyati G'allorol tumanida yuk avtomobillari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 2022-yilning 8-avgust kuni soat 19:00 larda Jizzax viloyati G'allorol tumani hududidan o'tgan M39 avtomobil yo'lining 1012-kilometrida Toshkent-Samarqand yo'nalishida haydovchi 1996-yilda tug'ilgan ZN boshqaruvda bo'lgan Isuzu rusumli hamda yana bir haydovchi 1971-yilda tug'ilgan MK boshqaruvda bo'lgan ZL130 rusumli yuk avtomobillari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan va ikkala transport vositasi ham ag'darilgan. Yol transport hodisasi natijasida Isuzu avtomobilining haydovchisiga hamda ZL130 rusumli avtomobilda bo'lgan bir nafar yo'lovchiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Yol transport hodisasi yuzasidan tuman ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilmoqda.